Bugungi videoda O'zbekistonning yosh Minecraft youtuberlari bilan berkinmachoq bo'ladi. Qani unda videoga marhamat. Agarda sizlar YouTube kanalimizga o'zinglarni hissanglarni qo'shmoqchi bo'lsanglar va shunaqa videolarning soni ko'payishini xohlasanglar, shu videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib, kommentariyada bo'lsa xohlagan so'zingizni yozib qoldirishingizni so'rab qolamiz. Sizdan bo'lsa поддержка, bizdan esa maroqli va sifatli kontent. Obunachilar kanalga obuna bo'lib, shu videoga like bosib, shu videoni laykini bomba qilib bersanglar, keyingi videolarda obunachilar bilan berkinmachoq qilamiz. Qani unda videoga marhamat. Ha, aytgancha, Telegram kanalga obuna bo'lib qo'yishni ham unutmanglar, sababi Telegram kanalimda mana shu berkinmachoq videoga obunachilarimdan tanlab olaman. Qani unda sizlarga maroqli hordiq, bizdan esa sifatli kontent. Mana bo'ldi, top 10 ta youtuberlarni yig'ib oldik. Salomlashdi hamma. Shu hammaga salom, sizlar bilan man Jigar. Yo, barchaga salom do'stlar, sizlar bilan men Prezor. Yo, what's up, nigga? Lider online. Yo, hello YouTube ahli do'stlar, sizlar bilan birgalikda man O'sha Akram. Yo, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Endi berkinni ishinglar mumkin bemalol. Xo'p, mayli. Endi men qaramay turaman. Xo'p, mayli. Bo'ldi, agarda sizlarga video yoqsa, kanalga obuna bo'lib, like bosib, поддержка qilamiz. Mana o'zinglar ko'rdinglar, videoda qaysi youtuberlar qatnashyapti, qaysi youtuberlar qatnashmayapti. Qatnashmayotgan youtuberlarni kommentariyada yozsanglar, keyingi videolarimizda ularni olib chiqishga harakat qilamiz. Mayli, endi biz sekin qidirishni boshlaymiz. Xo'p, kelinglar, yaxshisi birinchi bo'lib kompyuter xonadan qidirishni boshlaganim yaxshi. Yo'q, bu yoqda aniq hech kim bo'lmaydi. Xo'p, mayli. Birinchi bo'lib kelinglar, yaxshisi mana shu yerga kiramiz. Yo'q, bu yoqda afsuski hech kim yo'q. Artefakt uyida hech kim yo'q. Xo'p, kelinglar, mana bu uyda kiramiz. Yo'q, bu yoqda chuqurcha bor ekan. Chuqurchada, oh, hech kim ko'rinmayapti hozir bu yoqdan. Hozir qaraymiz chuqurchada kim borligini. Yo, Dizer. Iye, artefaktni qo'yib oldingizmi, Dizer? Прикол qilib. Ha, mayli, давай, charchamang, men sizni topib oldim. Bo'ldi, obunachilar, mana bizaga уже motivatsiya kelib ketdi. Dizerni birinchi bo'lib topganimizdan keyin. Lekin artefaktni niklarini qo'yib olganlar kuyli. Ha, mayli, hozir hech kim yo'q va bu yoqda nima tushib ketdimi? Mayli, bilmasdan tushib ketdim, hech qisi yo'q. Xo'p, mayli, hozir boshqa uylarni ham tekshirishni boshlayman birma-bir. Xo'p, kelinglar, yaxshisi o'zim uyimga borib ko'raman. Kimdir berkingan bo'ladi aniq. O'zini uyini tekshirib edi deb o'ylab berkinib olishgan bo'lishligi mumkin. Xo'p, mayli, bu yoqda hech kim yo'q deyotgandim. Yo, what's up, Leader Online? Biz Leader Online topdik, obunachilar. Yo, ha ha ha. Yo, what's up, Leader Online? Mayli, men ketdim, birodar, charchamang. Yo, obunachilar, mana hozir Leader Online topib bo'ldik. Endi bo'lsa qolganlarni ham topib tashlaymiz. Let's go. Men yaxshi berganishadi desam, unchalik emas ekan. Yoqda hech kim yo'q, nima, mayli, har ehtimolga qarshi tekshirib qo'yganimiz yaxshi. Iye, bu yoqda meni chalg'itaman deb sindirib qo'yishibdi blokka. Night boy chalg'iydi deb. Xo'p, mayli, u yoqda baribir hech kim yo'q ekan. Endi men 3-etajga ham chiqsam bo'ladi bemalol. Yo'q, mayli, bu yoqda ham hech kim yo'q ekan. Iye, Kayzo, iye, Prizmarindan Kayzo bitta joyga berkib olibsizlar-yu. Chiqinglar endi bu yoqqa. Prizmarin Kayzo. Bunaqa joyga berkin aslida bo'lmagandim va крыса lar. Ha, hazillashaman, mayli, давай. Sizlar topildinglar, let's go. Men qolganlarni ham topishim kerak endi. Давай, Prizmarin. Charchamayli. Xo'p, mayli, endi men pastga tushib olsam bo'lgani. O, nimadir bo'lib tiqilib qoldim, blokka ichiga tushib ketdim. Yo, what's up, bo'ldi, xullas, mana ko'pchilikni topib qo'ydik. Endi asosiy odamlar qoldi. Hozir men sizlarga aytaman. Hozir Reker, Artefakt, keyin Odilboy, Polo qolishgan. Yana kimnidir unutib qo'ydim menimcha, mayli, hech qisi yo'q. Так, так, так. Mayli, endi yana qattiq qidirsam bo'ladi. Menimcha hamma yoqni qidirib chiqib bo'ldim yoki qidirmagan uylarim qoldimikan? Yo'q, qidirmagan odamlar qolgan, topolmagan odamlarim hali. De. Ye. Eh, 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 eh. Topib oldim shekilli kimdir. Ye, Yasinmi? Yasiko. Yo, what's up, я Siko hacker nigger. Yo, ник qaranglar. Mayli, давай, charchamanglar. Ishinglarga omad. Man bo'lsa ketaman, кровать sindirib qo'ydim. Если что, artefakt, lekin xudoga soladi sizlarni. Ha, mayli, obunachilar, mana ko'pchilikni topib oldik endi. Главный odamlar qoldi. Ularni ham endi sekin-sekin topib olsak, hammasi чётки bo'ladi. Kim yutadi deb o'ylaysizlar? Kommentariyada yozib qoldiringlar. O'ylab qarasam, quduqni eng pastgacha tushmagan ekanman. Hozir tushib tekshirib ko'ramiz. Yo, what's up? Obunachilar, bu yoqda eshik bor ekan, sekin past gapiramiz, past. Hozir kimnidir topaman deyman. Yo, Reker. Nima gap, birolar? Bo'ldi, birov chiqib ko'ring. Sizni topdik. То есть topdim, to'g'rirog'i. Xo'p, mayli, yana kimdirlar qolgan. Odilboy bor, Xalboy bor. Yo, artefakt. Chiqib ko'ring, birodar. Bo'ldi, sizni topib bo'ldik уже. He. Bo'ldi, chiqing, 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 chiqing. Chiqib ko'ring, mana yordam beraman, mana. Mana blokka ochib beraman. Chiqing. Ha, yaxshi. Mayli, artefakt. Bo'ldi, uyingizga boravering xohlasangiz, menga farqi yo'q. Xo'p, bolalar, videoni shu joyga ko'rganlar uchun barchalarga rahmat. Bu videoda Polo bilan Odilboy yutdi. Mayli, sog' bo'linglar. Charchamanglar.